Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'da. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu muhterem aziz cemaatul muslimin. Rabbimizge bi'adet, bi'hsab, hamd-ı sanalarımız ve Cenab-ı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge salavat ve salamlarımız olsun. Yana bir bor o'zining ulug' bayti masjidida fazilatlik va barokatlik soniyalarda barchalarimizni Alloh azza va jalla o'zining baytiga jamladi. Beodat hamdlar, sanolar bo'lsin. Bugun ro'zadorlar karvoniga qo'shilishligimizni Alloh azza va jalla barchalarimizga nasib etdi. Tutib turgan ro'zalarimizni Allah Azza ve Celle kabulü dergah eylesin. Ve ada etiyip durgen tüngi ibadetlerimizden sanalgen mübarek teravih namazı ve teravih namazını içindeki Allah'ını mukaddes kelamıge bulayıp durgen muhabbetimizde hem Allah Azza ve Celle dergahı da kabul eylesin. Azizler, teravih namazı. Teravih namazı tarixiga bir nazar solamiz va lug'aviy ma'nolarga qaraymiz. Istirohat degan ma'noda ishlatiladi. Taravih so'zining ma'nosi rohatlanish, istirohat degan ma'noda ishlatiladi. Bu janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilib kelganlarida Ramazon ro'zasi farz qilingandan keyin tungi ibodatlarni ham ado etardilar. Bir hadis shariflarida Rasululloh alayhi salom aytadilar: "Man soma shahru Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi." Kim Ramazon oyini ro'zasini Allohdan savob umid qilgan holatda mukammal tutsa Alloh taolo o'tmishdagi barcha gunohlarni Alloh kechib yuboradi dedilar. Mana bu hadis bizlarga mashhur bo'lgan hadislardan. Endi boshqa hadislarda esa Ramazon kechasida manqoma dedilar, ya'ni kim Ramazon kechasida bedor bo'lib ibodatda o'tkizsa, avvalgi oxirgi gunohlari kechib yuboriladi dedilar. Demak, mana shundan murod dedilar ulamolar, taravih namozi haqida gap ketyapti dedilar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'zlari Masjidin Nabaviyada, ya'ni uylarini oldida yopishgan holat bo'lgan taravih namozini ado etardilar. Ya'ni o'sha hozirgi siz va bizlar ado etib turgan ibodatni yolg'iz holatda ado etardilar. Keyin bir ibodat qilyap turganlarda jamoat ham qo'shildi. Jamoat kechagidan ko'ra bugunga o'ta ko'payib ketdi. Yana ikkinchi kechasida yana ko'paydi. Uchinchi kechada masjidga sig'may ketdi. Shunda janobi payg'ambarimiz alayhissalom xufton namozini o'qib berganlardan keyin tarohga qaramasdan uylarga kirib ketdilar va Oyisha onamizga aytdilarki, chodirni tashab qo'ying, ya'ni pardani tushirib qo'ying dedilar. Mana shundan ma'lum bo'ladiki, payg'ambarimiz alayhissalomni mana bu qilishliklarida
Ayşe anamızga ettiler, men ümmetlerge taravih namazını farz bu kalışlıktan korktum dediler. Ana şunun için Peygamberimiz aleyhisselam anca müddet, ana şunu de kıyarlar. Meşhur karılardan, sahabe-i kiramlardan Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu bulardılar. Bana bu zat karı, mükemmel karı bu gelirler. Bana şu zat ne? Taravihke utkızıp, Kur'an'dan hatim kıldırıp, kogerler iktida kılışar. Resulullah aleyhisselam uşa haletini körüp indemediler. Yani ne kılıyapsızlar? Bu bid'atu digen haletini yapırmadılar. Bu halet devam etti, devam etti. Peygamberimiz aleyhisselam vefat etkerlerdeyken ki Abu Bakır Sıddık halife buldular. Abu Bakır Sıddık da davrudayan teravih namazı sizu bizler. Ada yetiyip durgen haletteki teravih bulmadı. Belki Umar ibn Hattab radıyallahu anhuna halifelik davrularge kigerlerde Umar ibn Hattab cemaat görüp durup onca yaktırmadılar. Ve ettiler ki ama bitti imamga iktida kıladı. Yine o şey etken Ubey ibn Ka'b radıyallahu anh'ını imamlikke buyurdular. Bana şundan bil ittifak ulamalar 20 rekat. 20 rekat taravih namazını okuş sünnetke eylendi. 3'te mezhepte 20 rekat namaz okuş sünnet. Bu hazır ki siz o bizden amel kılıyıp dururken Hanefi mezhebi de bil ittifak. Hiç kendi şubha yok. İkincisi İmam-ı Şafii rahimehullah aleyhine mezhepleri de hem. Üçüncüsü yine büyük mezhep başılardan Ahmet ibn Hanbel rahimehullah'ın mezhepleri de hem. Fakat Malikilerde 36 rekat. 36 rekat okşadı. Yani demek Ahl-i Sunna vel Cema'a fiqhidagi 4'te en meşhur muteber mezhep başılarda hem. Ama aslında diğerle 20 rekat bo'lyapti. Lekin hazır 8 rekat okşlik, sünnet, deydigan bid'atçı taifeler qayerdan olyapti bu mesele. Bil ittifak turtala mazhabda ham ana şu holat. Lekin İmam-ı Maliki rahimahullah'ın mazhablarda ise 36 rekat bo'lyapti. Nimaga bunday bo'lib qoldi? Hamma mazhablarda 20 rekat taravihga sahabalar icma qilgan holatni nima uchun İmam-ı Malik'ni 36 rekat ularda sünnet derecesi ko'tarildi desa, ana hazır siz o bizler ham 4 rekat okuyanımızdan keyin, 4 rekat okuyanımızdan keyin o'sha paytda ham udum bo'lgan, kimdir og'zini ho'llashlik uchun chiqqan, yana kimdir ozgina yonboshlagan, yana kimdir oyog'iga dam bergan, yana kimdir bekor o'tirmaslik uchun tasbih aytib turgan, zikr qilib turgan. Hozirga o'xshagan tasbihlar o'qilmagan o'sha paytda. Mana endi shu xuddi shu holatlar bo'lganda imomi Malikni o'sha bizlar bilgan 36 rakatga chiqib qolishligini sababi har 4 rakatda Makka xalqi, ya'ni Makka mukarramada bilamiz azizlar, dam berishlik uchun eng afzal narsa tasbihdan ham ko'ra, zikirdan ham ko'ra eng mukammali nima? Baytullohni tavof qilish. Hatto bu namozdan afzal turadi. Bitta alohida rukun bu. Bu juda katta go'zal ibodat. 2 rakat namozdan ham afzal turadi-da. Harami sharifda 2 rakat namoz o'qisa 100 ming rakat namozdan yaxshi deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Tavof undan ko'ra afzalroq turadi. Shuning uchun udun bo'lgan o'sha paytda har 4 rakatda bitta 7 marta tavof qilish bo'lardi. Yana boshlanaverardi. Endi bu bitta dunyoni bitta joyida bo'ladi xolos-da, faqat Haram masjidida bo'ladi xolos. Madinada Haram yo'q, ya'ni o'sha Ka'ba muazzama yo'q. Shuning uchun Imom Malikni mazhablarda o'sha Madina xalqi nima qilishgan? Ular shuncha ibodat qilib, tavof qilib, savobga ega bo'ladi-yu biz nima uchun bekar o'tiramiz, jim o'tiramiz deb turib, har bir tavofni o'rniga 4 rakatdan qo'shib qo'yishgan. Mana shunday qilib, bular musobaqa qilgan. Go'yonki Alloh azza va jallaning kitobiga muvofiqan fastabiqul xayrot, xayrli ishlaringda musobaqa qilinglar degan Allohni oyatiga o'tmishdagi salaf ulamolarimiz mana shu holatlarga amal qilganlar. Demak, hozir bildik. O'rtala mazhabda ham 20 rakatdan kam taravih namozi yo'q. Nimaga bizda paydo bo'lyapti? 8 rakatdan chiqib ketishlik, 8 rakatdan oshiq namoz o'qishsiz bid'at deydiganlar. Bu juda xatarli holat.
o sahobiy ikromlarga, buyuk mazhab boshilarga tuhmat toshini otish bilan barobar degan. Endi tarixini demak bildik, endi fazilatlari nima? Hozir aytib o'tdik, Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu'dan rivoyat qilingan mashhur hadis sharifda janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, kim iymon bilan savob umidida namozda qoim bo'lsa, o'tgan barcha gunohlari mag'firat qilinadi. Hozirgi hadis. Demak, bu hadisni Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Ibn Moja, Nasoiy va Abu Davudlar rivoyat qilyaptilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari. Mana shu tarovihdan ko'zdan tutilgan maqsad. Kechasi qoim bo'lishlik aynan shu ibodat. Faqat bu Ramazonda bo'ladi xolos. Ali ibn Abu Talib, hammalarimiz yaxshi bilamiz, buyuk sahobi ikromlardan, mana shu kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radilar. Ey Allohning rasuli, taroviy haqida nima deysiz degan mazmunda so'raganlarda janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Kimki taroviy namozini bir kecha o'qiydigan bo'lsa, Alloh azza va jalla o'sha bandani to'laligicha gunohlarini mag'firat qilib yuboradi. Mana kecha alhamdulillah shu vaqtga Alloh azza va jalla sizu bizlarni muyassar qildi. To'liq 20 rakat kim o'qigan bo'lsa, mana shu bashoratga dohil bo'ldi. Bizda mana shu joylardan chalg'itadiganlar, bu bid'at 8 rakatdan oshiq bid'at deganlar, bular dinni dushmanlar hisoblanadi. Ibodatdan kim chalg'itadigan bo'lsa, ayniqsa Ramazonda oddiy nafil ibodatlar farzni savobiga tenglashadi. Farzlar esa 70 farzni savobiga tenglashadi. Agar deyaptilar yana, ikkinchi kechada ham to'liq taroviy namozini kim ado etadigan bo'lsa, Alloh azza va jalla agar uni musulmon ota-onasi bo'ladigan bo'lsa, otasini ham onasini ham gunohlarini kechib yuboradi dedilar. Qaraylik-da, bir kecha ibodatni o'zida tarovihda hamma gunohlar kechirilishligini Rasululloh alayhissalom va'da qilyaptilar. Biz nimaga ishqivoz bo'lmaymiz bu masalaga? Ikkinchi kuni inshaalloh bugun ham ado etadigan bo'lsak, nima va'da berilyapti, nima bashorat? Musulmon bo'lgan otasi onasini to'laligicha gunohlari mag'fur qilinadi, ya'ni kechib yuboradi deyilyapti. Agar 3-chi kechada ham bardavom o'qiladigan bo'lsa, butun bir maloikalar, farishtalar arshda haqiqatda pok va buyuk bo'lgan Alloh azza va jallani huzurida oldingi gunohlarini afu etsin deb turib haqqiga duo qiladi. Mana 3-chi kechada butun bir maloikalar, farishtalar gunohlarini mag'firat qilishligini Alloh azza va jalladan iltijo qilishadi. Endi 4-chi kechada kim taroviy namozini qoldirmasdan, e'tibor beraylik, qoldirmasdan, yaramini yulib, yaramida tashab qo'yib emas, balki mukammal holatda ado etadigan bo'lsa, 4 ta ilohiy kitob bor. Hammamiz iymon keltirganmiz, va kutubihi deb. Uning barcha kitoblariga, ilohiy kitoblariga iymon keltirdim deb. Tavrot, Zabur, Injil hamda Qur'on. Mana shu 4 ta muqaddas kitobi sharifni to'laligicha o'qib xatm qilganlik savobiga erishadi. Qaraylik-da, qancha bir buyuk maqomlar. Endi 5-chi kechada o'qishdi fazilati nima? 5-chi kecha ham mukammal kim taroviy namozini astoydil erinmasdan, charchoq g'olib bo'lsa-da, ko'ziga uyqu kelsa-da, mana shu tarovihni birinchi o'ringa qo'yib, 5-chi kechada ham ado etsa, azizlar, juda katta bashorat. Yer yuzida eng muqaddas 3 ta masjid bor. Bundan o'tadigani yo'q. Hatto ziyorat qilish mumkin bo'lsa, faqatgina shu 3 ta masjidga ziyorat qilish mumkin xolos deb la tushaddu alar rihal deb turib Rasululloh alayhissalomning hadislari keltirilgan. Bu birinchisi Masjidul Harom, hammalarimiz talpinadigan Ka'ba-i Muazzama. Ikkinchisi Rasulullohning masjidlari, Masjidul Nabaviy. 3-chisi Masjidul Aqso. Masjidul Aqso bilan Masjidul Nabaviy bir xil hukmda. Kim o'sha ikkala masjidda namoz o'qisa 50 ming ta namozdan yaxshi deyilgan. Mana shu 3 ta eng buyuk islomdagi eng muqaddas bo'lgan masjidlarda namoz o'qiganlik ajrini
barobarida savobi bilan Alloh azza va jalla mukofotlaydi. Mana azizlar qanday baxt bu. Uchta büyük, muqaddas masjidda o'qiganlik savobini Alloh taolo ato qiladi. 6-chi kechada mukammal taroveh namozini o'qiganlarga va'da shuki Baytul Ma'murni yaxshi bilamiz. Baytul Ma'mur, ya'ni 7-chi osmondagi Ka'ba muazzama deydi. Farishtalar uchun ziyoratgoh qilib berilgan. Mana shu Baytul Ma'murda, ya'ni o'sha ayni hozirgi siz va bizlar Ka'ba muazzamani to'g'risida osmonda 7-chi osmondagi Ka'ba muazzama. Buni Baytul Ma'mur deydi. Bitta farishta ziyorat qilguncha, nargisi navbatda turguncha qiyomat bo'ladi dedi. Farishtalarning adadi shu darajada ko'p. Ya'ni birinchi hafta to'laligicha agar biz taroveh namozini ado etadigan bo'lsak, yana bitta katta bashorat, Alloh azza va jallaning eng oliy dushmanlaridan bittasi Firavun alayhi lana. Ya'ni faqala ana robbukumul a'la degan. Men sizlarni oliy parvardigoringizman deb butun bir xalqni o'ziga sajda qilishga buyurgan. Mana shu Firavun alayhi lanaga o'sha yonidagi vaziri Homon ikkalasi eng ashaddiy Allohga dushmanchilikda da'vo qilgan. Mana shunga kim qarshi kurashgan? Muso alayhissalom. Muso alayhissalomni Alloh taolo payg'ambar qilib jo'natgan. Mana shu Muso alayhissalom va uning tarafiga tarafdorlari, ya'ni atrofidagi ayonlariga yetgan ajrni Alloh azza va jalla mana shu insonga ato qiladi, deyaptilar. Agar buni davom ettiradigan bo'lsak, azizlar, mukammal holat. Har bir kechada alohida daraja, har birida alohida. Bu faqat ummati Muhammad uchun berilgan. Ibrohim alayhissalomni payg'ambarlik darajasini beradi deyilyapti. 8-chi kechada ham agar shu ibodat qilinadigan bo'lsa. Alloh azza va jallaga xos bandalar bor. Valiylar, buyuk zotlar. Mana shularni insonlarning ibodati qay darajada bo'lsa, xuddi shularni ibodati bilan tenglashtiriladi deyilyapti. Agar 10-chi kechada ham bardavom ado etiladigan bo'lsa, rizqiga barokat beradi. Azizlar, o'ylab ko'raylik-da, o'zimiz ham tahlil qilaylik. Agar 10 ta tarovihni qoldirmasdan mukammal Alloh aytgan edi, ado etsak, buni hech kimga ta'ma qilmagan holatda, faqat Alloh azza va jallani roziligi uchun. Eng katta mukofot 10-chi kunda nima bo'ladi? Rizqimizga Alloh taolo barokat beradi. Mutlaqo kambag'alchilik holatidan xoli bo'linadi. Go'yoki onadan yangi tug'ilgan go'dak singari gunohlarni tark qiladi deyilyapti. Qiyomat kunida, mahshar kuni go'yoki o'sha inson quyoshni nuriga o'xshagan yuzidan nur sochiladi. Qaraylikda ibodatda nurini, ibodatda fazilatini. Shuning uchun biz hozir juda ham katta ajr topyapmiz, to'g'ri qiynalyapmiz, ko'zimizga uyqu g'olib kelyapti, badanlarimiz zaiflashdi, lekin 12-chi kechada ham agar sabr bilan ado etadigan bo'lsak, yuzimizni go'yonki quyoshning nuri qay butun bir dunyoni yoritadi. Xuddi shuningdek mahsharni yoritadigan darajada yuzni nurli qiladi. Agar 13-chi kunda ham bardavom ado etiladigan bo'lsa, Alloh azza va jalla barcha ofatlardan o'sha bandani omonda saqlaydi. Avto avariyadan, boshqa kelyap turgan balo qazolardan, texnikalardan, yoki bir shikastaliklardan, jarga qulab ketishliklardan va hokazo va hokazo. 14-chi kunda ham davomli bo'ladigan bo'lsa azizlar, qiyomat kunida Alloh azza va jallani o'zi xos o'sha bandani mukofotlaydi. Qiyomat kunida eng katta mukofotni oladi. Yanimiga yetib keldik, 15-chi kunda ham bardavom ado etadigan bo'lsa, farishtalar maqtaydi. Shu nafaqat farishtalar, arsh kursisini sohiblari muakkil bo'lgan farishtalar ham mana shu bandani maqtaydi. 15 kecha taroveh namozi o'qigan insonga azizlar butun bir maloikalar havas qilyapti. Farishtalar ajablanyapti. Yarimidan o'tib 16-chi kechada ham bardavom bo'ladigan bo'lsa, jahannamdan ozod qilinadi va jannatga, jannatni in'om etadi bandaga Alloh azza va jalla. Yana davomli 17-chi kechaga o'tadigan bo'lsa,
Alloh azza va jalla o'zining huzuridan o'sha bandasi uchun eng buyuk daraja beradi. 18-chi kechada davomli bo'lgan bandaga Alloh azza va jalla shunday mukofotni beradiki, "Ey banda," dedi, "men sendan va otangdan ham, onangdan ham mamnunman, ya'ni xursandman," deb chorlaydi deyilyapti 18-chi kechada. 19-da esa Firdavs jannatigacha yuksaltiradi. Jannatlarda mavqeylari, maqomlari bor. Kimdir jannatning eshigida qolib ketadi, yana kimdir o'rtasigacha boradi. 19-chi kechada ham bardavom bo'lgan zotlarga Firdavs jannatigacha bo'lgan maqom yuksaltiriladi. 20-chi kechada esa nima bo'ladi? Shahidlar va siddiqlarning mukofoti beriladi. Azizlar, shahidlar kim? Siddiqlar kim? Bu eng buyuk darajada payg'ambarlarni oldida turadigan zotlar bo'ladi. Shahidlar o'zini jonini din uchun himoyasida qonini to'kkan zotlarni shahid deyiladi. Xuddi shu shahid bilan siddiqlarni mukofoti beriladi. 21-chi kechada esa jannatdan unga nurdan bo'lgan alohida maxsus uy barpo etiladi. Bitta uy uchun odamlar bir-birini go'shtini yeyishga tayyor hozir kunda. Bir-birini ustidan yozib nima qilsa qilib, bitta ozgina joy uchun shuncha harakat. Vaholanki biz azizlar nima uchun abadul abad hayotimiz uchun butun bir boshli jannat uchun buncha harakat qilmaymiz. Agar 21-chi kechada ham davomli bo'lsak, jannatda unga nurdan bo'lgan uy barpo etilishligini va'da beriladi. 22-chi kechada esa bardavom bo'lsa, bu inson hech qachon g'amdan ham, qayg'udan ham, mahzunlikdan ham, istiroblardan ham bexatar bo'lishligi va'da qilinyapti. 23-chi kechada esa Alloh azza va jalla o'sha bandani jannatda shahar qurib berishligini va'da qiladi. Jannatda shahar, o'ylaylik-da, butun bir jannatda shahar, bitta qasr emas, ikkita qasr emas. 24-chi kechada ham bardavom bo'lsak, bu insonda 24 ta duosini qabul bo'lishlik ishorati berilyapti. 25-chi kechada esa azobi qabrdan, eng asosiysi, qabr azobidan ozod qilinishlik hukmi berilyapti. 26-da esa daraja 40 barobar oshib ketyapti. 27-chida esa sirot ko'prigidan yashin tezligidan o'tishlik maqomi berilyapti. 28-ga borganda daraja 1000 barobar yuksaltirilyapti. 29-da esa 1000 ta haj qilganlik darajasi berilyapti. Agar 30-chi kechada ham o'qiydigan bo'lsa, "Ey bandam, jannatni mevalardan xohlagancha ye. Jannat Kavsar daryosidan ich. Men sening yaratuvchingman. Sen mening qulimsan," dedi. Mana azizlar, bu Majmu'ul Maqsud degan kitobda ham bayon qilingan. Azizlar, e'tibor beryapmizmi? Bu qay darajada buyuk maqom. Mana shunday maqomdan chalg'itish usullari ham sizu bizlarda hozir juda ham ko'p. Shuning uchun azizlar, mana bu maqomlarni saqlab qolib ibodatga haris bo'laylik. Boshida juda go'zal boshlangan narsa sekin-sekin shaytonlaru kishanband etildi. Shaytonlar yo'q hozir. Faqat nafsimiz turibdi. Nafsimizni ham yengib o'tish kerak. Mana shunday holatlarda agar shu Alloh bergan omonatni 30 kun tarovihda bardavom, agar masjidga mabodo kelishlik imkoni bo'lmay qoladigan bo'lsa, uyda bo'lsa ham tarovihda ado etib olsak azizlar, mana shu maqomlar inshaalloh va'da qilinyapti. Shuning uchun Jabroil alayhissalom, "Men adashib ketaman," deganlarda shunday buyuk farishta. Chunki hozir maqomlarni ko'rdik, ummati Muhammadga ibodat uchun shuncha ajr. Endi roza tutganlarga qancha ajr? Iftorlik qilib berganlarga qancha ajr? Sahovat qilganlarga qancha ajr? Buni tasavvur qilmang. Shuning uchun Alloh taolo as-saumli va ana ajzi bihi dedi-da, "Men ro'zadorlarni mukofotini faqat o'zim beraman." Chunki farishtalar hisob kitobda adashib ketib qoladi. Alloh taolo barchalarimizni mana shu maqomlardan, mukammal Ramazonda har bir lahzalardan unumli foydalanib, aytilgan va'da qilingan bashoratlardan har birisidan daraja topmoqligimizni Alloh nasib etsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin va sallallohu ta'ala ala va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya subhanal malikid dayyan المعروف بالإحسان والموصوف بالغفران مرحبا
مرحبًا يا شهر رمضان مرحبًا يا شهر التراويح والتسابيح وختم القرآن هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم تقبل منا هذه الصلاة الصلاة العشاء فرضا ما سنة صلاة وتر صلاة تراويح جميعا صلاتها بفضلك وكرمك وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله عليك يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين Barchalarimizni sihat salomatlikda, tinchlik va xotirjamlikda mohi sharif Ramazon oyiga yetkizdirib, o'zingning baytingda jamoat bo'lib ibodat qilishlik maqomatini o'zing nasib etding. Va ro'zadorlar karvoniga qo'shilishligimizni iroda qilding. O'zingga cheksiz hamdlarimiz, sanolarimiz bo'lsin. Ojizlik bilan ado etib turgan ibodatlarimizni Parvardigon bizlardan qabul ayla. Tutib turgan ro'zalarimizni ham bizlardan qabul ayla. Ro'zador bandalaringa o'zing tomoningdan va'da qilingan dunyo va oxirat yaxshiliklarga o'zing muyassar va muvaffaq ayla. Mana shunday ulug' kunlarda bemorlik yetib turganlarni dardlarga shifo ber. Tez fursatlarda sog'ayib yana saflarimizga qo'shilib, ro'zadorlar karvoniga qo'shilib, ibodatlarda qoim, kunduzlari soim bo'lishlik baxtiga muyassar qil. Oilalardan olislarda yurgan, musofir bo'lgan aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni doimo safarlarini xayrli va barokatli qil. Safar mashaqqatidan panohingda saqla. Safarda ko'zda tutgan talablarni eng afzallariga o'zing yetkizdir. Shunday kunlarda farzand talabida turgan qancha-qancha mu'min-mu'minalar bor. Bularni Parvardigon tez fursatlarda bebaho oliy ne'mat deya ta'riflangan jannat rayhonlari deya e'tirof etilgan o'g'il qiz zurriyotlar bilan xonadonlarni obod, nasllarni bardavom va qalblariga xursandchilik ato qilgin. Parvardigor barchalarimizni ishlarimizga, kasbu korlarimizga, moli jonlarimiz, savdo tijorat, ziroat va hosillarimizga fayz ber. Halol toyib ne'matlaringda dasturxonlarimizga serob et. Yurtimizga doimo tinchlik, osudalik ne'matingni ziyoda ayla. O'qilib turgan muborak kalomingni sharifingni nuri bilan yuzlanib turgan balolarni, qazolarni o'zing daf qil. Doimo anvoy rahmatlaringni tepalarimizga nozil qil. Jumla xalqimizda ofati samoviy va ofati arodiy balolarni barchalardan o'zing panohingda saqla. E'tiqodlarimizni mustahkam qil. Qalblarimizda esa iymonning nuri ziyoda bo'lib borishligini o'zing nasib et. Bu mohi sharif Ramazon oyini har bir daqiqayu har bir lahzalardan unumli foydalanmoqligimizni o'zing nasib muyassar ayla. Bu oylarda, bu kunlarda g'aflatda qolishlikdan o'zing panohingda saqla. Saflarimizni o'zing ziyoda ayla. Yurtimizdagi tinchlik, osudalik deya ta'rif etilgan bebaho ne'matingni qiyomat kunigacha davomli qilib berishligini o'zing nasib et. Xususan o'zingning mehmoning bo'lib turgan ro'zador va namozxon birodarlarimizni ixlos va muhabbatlarini qabul ayla. Parvardigona, mana shunday kunlarda ko'zlarimiz to'la uyqu bo'lsa-da, Parvardigona, seni rozi qilishlik oliy maqsad. Mana bu oliy maqsadlarni eng afzallarimizga o'zing yetkizdirgan Parvardigor, shu chekkan riyozat, mashaqqatlarni badalalariga Parvardigora,
O'zingning parvardigona jamoningni jannatda ko'rishlik maqomatini, habibingni atroflarda jamlanishlik maqomatini hammalarimizga o'zing nasib muyassar ayla. Shariati islomiy asosida hayot kechirmoqligimizni o'zing ta'min aylagin. Zalolatlardan, bid'at xurofotlardan qahring va g'azabingga sabab bo'lguvchi amallardan o'zing panohingda saqla. Yoshlarimizni ilmli qil, ma'rifatli qil. Ayoli qizlarimizni hayo iffatlarini ziyoda ayla. Qarilarimizni esa iymonlarini o'zing mukammal qil. Elhamdülillahi Rabbil Alemin vel aqibetunil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Thank you.